Hey bolam. Qayaqqa? İşim var edi bu can. Voy sen bola qachon uylanasan ha? Xo'sh, hozir qo'shiq yozishim kerak. Keyin klip olaman. Undan keyin uylanaman. Yo'q, undan keyin konsert qo'yishim kerak. Umuman 2-3 yillarda uylanaman bu. Bo'ldi uylanaman. Soat 5 da. Amur Timur xiyobonidagi soat tagida. Xo'p bo'ladi. Ushla, bu uning surati. Tushundim. Alo. O'rta yaxshimisan? Qalaysan, yaxshimisan? Ha, qalaysan? Qanday ish bor? Xo'p, nima qilish kerak? Uchrashuvga chiqishim kerak. Men nima qilay uchrashuvga chiqsang? Yo'g'i, zo'r bo'pti-yu. Yordam berasam? Hazirlashdim, tabriklayman. Amur Timur xiyobonida. Hozir boraman. Nega menga boraman deb kelmading va'dang qani? Yo'llaringga zor qaratib aldading yorim meni. Nega menga boraman deb kelmading va'dang qani? Yo'llaringga zor qaratib aldading yorim meni. Yana kelmay qolmagin, dilga alam solmagin. Sog'inchlardan xasta bo'ldim kelgin ey yorim meni. Sog'inchlardan xasta bo'ldim kelgin ey bir ko'rgani. Nozli alamlaringdan, qo'shiq alamlaringdan kelishing qiyin aylagan mayda qadamlaringdan. Nozli alamlaringdan, qo'shiq alamlaringdan kelishing qiyin aylagan mayda qadamlaringdan. O'tir minda. Ne o'tir? Hech qayerga ketmaysan. Balki kechki qolayotganiga qandaydir sabab bordir. Bor, bor, bor. Qanaqa sabab? Masalan, bog'imda atir gullarim ochilib seni kutar. Yo'llaringga poyandozdayin sochilib seni kutar. Bog'imda atir gullarim ochilib seni kutar. Yo'llaringga poyandozdayin sochilib seni kutar. Yana kelmay qolmagin, dilga alam solmagin. Sevmaganlar o'z yorini shunday tezda unutar. Yana kelmay qolmagin, dilga alam solmagin. Sog'inchlarda xasta bo'ldim kelgin ey bir ko'rgani. Nozli alamlaringdan, qo'shiq alamlaringdan kelishing qiyin aylagan mayda qadamlaringdan. Nozli alamlaringdan, qo'shiq alamlaringdan kelishing qiyin aylagan mayda qadamlaringdan. Sog'inchlardan xasta bo'ldim kelgin ey yorim meni. Sog'inchlardan xasta bo'ldim kelgin ey bir ko'rgani. Nozli alamlaringdan, qo'shiq alamlaringdan kelishing qiyin aylagan mayda qadamlaringdan. Nozli alamlaringdan, qo'shiq alamlaringdan kelishing qiyin aylagan mayda qadamlaringdan. Nega menga boraman deb kelmading va'dang qani? Yo'llaringga zor qaratib aldading yorim meni. Nega menga boraman deb kelmading va'dang qani? Yo'llaringga zor qaratib aldading yorim meni.